Xabaringiz bor, joriy yilning 18-iyul kuni davlatimiz rahbari raisligida aholiga bo'lib berilgan ekin yerlari va tomorqadan samarali foydalanish bo'yicha asosiy vazifalarga bag'ishlangan videoselektor bo'lib o'tgan edi. Yig'ilishda aytilganidek, respublikamizda paxta va g'alladan qisqartirilgan yer maydonlarini aholiga taqsimlash orqali tomorqadan yiliga 2-3 marta hosil olish mumkin. Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumanida prokuratura, hokimliklar hamda boshqa mutasaddilar ishtirokida o'tgan tadbirda temir, ayollar hamda yoshlar daftarida turuvchi fuqarolarga ajratilgan yer maydonlaridan samarali foydalanishi bo'yicha o'rganishlar olib borildi. Ma'lumot berilishi ushbu yerlar aholiga dehqon xo'jaligini tashkil etish uchun 10 sotixdan 1 gektargacha 10 yil muddatga ochiq elektron tanlov orqali ijaraga berilgan edi. Tanlovda dehqonchilikda tajribasi bor, shuningdek 3ta daftarga kirgan oilalar qatnashgan. Tasvirga olish guruhimiz bilan Toshkent viloyatining Oqqo'rg'on tumanidamiz. Tumandagi band bo'lmagan ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar ro'yxati shakllantirilib, ularning har biriga 25 sotixdan joriy yilning mart oyida yer ajratilgan edi. Oqqo'rg'on tumanida 2022 yil uchun 202 gektar yer maydoni ochiq tanlov asosida daftar temir daftarda va qolgan daftarda turgan yoshlarimizga ishsizlarga berilishi belgilab qo'yilgan. Shu bo'yicha 904 avlodda fuqarolarimiz qatnashib, ochiq elektron tarzida onlayn auksionda yutib olishdi va u yerda o'zlarini ish bilan ta'minlash, shuningdek yerdan unumli tarzda foydalanib, o'zlarini daromad manbaiga ega bo'lishga sharoit yaratildi. Yer maydonlarini kuzatar ekanmiz, dehqonchilikka astoydil kirishgan oilalarning harakatlari besamar ketmaganiga guvoh bo'ldik. Masalan, tumanning Suvti mahallasida yil boshida temir daftarda 11 nafar, ayollar daftarida 55 nafar, yoshlar daftarida 7 nafar fuqaro ro'yxatda turar edi. Hozirda ularning soni 99%ga qisqardi. Ushbu daftarda turuvchi fuqarolarimiz 10 yilga ijara shartnomasi asosida yer yutib olishdilar. Daftarda turuvchilarga davlat bojlari tekin qilib berildi. Yer tayyorlab berildi ekish jarayonigacha. Maqsad endi oilaviy tadbirkorlik, hammasi ish bilan band bo'lyapti. Oilaviy tadbirkorlikni boshlagan xonadon egalari bir mahalla bir mahsulot tamoyiliga ko'ra yer maydonlariga dukkakli o'simliklar, sabzavotlar ekishgan. Ko'pchiligi ayni paytda hosil olib, daromad qilishga ham ulgurishdi. Hosilimiz ham yaxshi. Shu kungacha mana xudo xolisa 10 million so'm hosilga kirdik. Har kuni 500-800 kilodan teryapmiz. Qalampirni, bulg'or qalampirni elita sortidan, dungan sortidan ekdik. Nafaqat dala, uy sharoitidagi tomorqamizga ham ekdik. Mineral o'g'itlari o'zimizning tumanimizda bor. O'sha yerdan dori-darmonlarni olib kelib, ekib, yaxshi yashab yurtmiz, ishlab. Qushtamg'ali mahallasidagi temir, ayollar va yoshlar daftarida turuvchi 20 nafar fuqaroga ham 25 sotixdan yer maydoni ajratilgan edi. Otajon O'rishov 20 yoshda, bu yil o'ziga ajratilgan yerga sabzi va tarvuz ekkan. Uning aytishicha, avgust oyida tarvuzlari pishadi va bozorlarga yetkazib beriladi. Shu yerni ijaraga oldim. Mana dehqonchilik qilamiz. Sabzi, mosh, karam, pomidor, shunaqa narsalar ekdik. Keyingi manzilimiz Tortuvli mahallasi bo'ldi. Mazkur mahallada istiqomat qiluvchi 87 nafar ishsiz fuqaroning har biriga 25 sotixdan yer ajratilishi sabab ularning bandligi ta'minlandi. 87 ta lot ajratilgan, 23 gektar umumiy maydoni. Bularda 100% hozirgi kunda ijtimoiy himoyaga muhtoj temir daftar, ayollar daftar, yoshlar daftaridagi fuqarolarga, ishlash istagi borlarga ajratib berilgan. Hozirgi kunda mana tadbirkorlikni rivojlantirishga, oilasiga daromad keltirishiga juda ham yaxshi stimul bo'ldi bu narsa. Yer ajratib berganimizdan keyin bu fuqarolarda nima kamchiligi bor, nima yo'q, suv bormi, yo'qmi, nima muammolarga duch kelayotganlarini hokimiyatimiz mutasaddilari, prokuratura xodimlari kelib o'rganib, maqsadlilik darajasini ko'rib, to'g'ri ekinlar ekilayotganini nazoratini qilib, doimiy monitoringga boryapmiz. 5-10 kundan keyin uyiga daromad keltiradi. Asosiy maqsadimiz ishsiz fuqarolarni ish bilan ta'minlash. Mutaxassis va mutasaddilar bilan suhbatlashar ekanmiz, ular endigi vazifamiz faqat yer berish emas, yerdan qanday daromad topish, loyihalar tuzish, yangi urug' va ko'chatlardan foydalanishni o'rgatish va agronom ilmiy xodimlarni jalb qilib, oilalarni qo'llab-quvvatlashimiz lozim deb ta'kidlashdi. Darhaqiqat, bugun dehqonlar yolg'iz emas, ularning haq-huquqlari ta'minlangan, kerakli mutaxassislar jalb qilingan. Qolaversa, mahsulotlarni bozorlarga yetkazib berish tizimi ham yo'lga qo'yilmoqda.